assalomu alaykum kanalimga xush kelibsiz bugun qozonda yalpizli ko'k monti tayyorlaymiz buning uchun birinchi xamirimizni tayyorlab olamiz idishimizga unimizni solib olib ustiga bir choy qoshiq tuzni solamiz va tuzni orqasidan bir dona tuxum solib suvni ham ustiga oz ozdan qo'yib qattiqroq xamir korib olamiz mana xamirimiz tayyor bo'ldi endi xamirimizni bir zuvala holatiga keltirib ustini yopib ozgina tindirib qo'yamiz bu arada ichiga masalliqni tayyorlab olamiz buning uchun men ismaloq va yalpiz ishlatdim birinchi ismaloqlarni to'g'rab olamiz mayda to'g'rashinglar shart emas katta katta to'g'rasanglar bo'ladi chunki qovuriladi ismaloqdan so'ng piyozlarimizni ham mayda qilib to'g'rab olamiz undan so'ngra qozonimizga yog'imizni qo'yib qizdirib olamiz va piyozlarimizni solib qizartirib qovurib olamiz hamma xohlagancha xomroq qovurishinlar ham mumkin piyozni qovurgandan so'ng ustiga ismaloqlarimizni ham solib qovurib olamiz va ustiga tuz ziravonlarimizni solamiz hamma istagan o'zi sevgan ziravonlarini ishlatishi mumkin mana ismalog'imiz ham qovurilib tayyor bo'ldi endi qopqog'ini yopib olib qo'yamiz va bu arada xuddi uh, manti hamir xamiridek xamirni ochib oldim endi piyola yordamida shunaqa yumaloq shakllar kesib olamiz mana yumaloq xamirlarimizni ham kesib oldim tayyorlab endi mantilarimizni tugishni boshlaymiz mana mantilarimizni shu shaklda tugib olamiz ichiga bir qoshiq kaylasini qo'yib mana shunday tugamiz mantilarimiznikichkina lekin judayam chiroyli mantilar bo'ladi bu orada xamirimizni judayam yupqa yoyib yubormaymiz o'rtacha qalinlikda yoyib olamiz chunki xamirlar mantilar suvda pishgani uchun xamirimiz oz chuchvara xamirlardan ko'ra ozgina qalinroq bo'lishi kerak lekin mantilarimizni mazasi chuchvaradek bo'lmaydi suvda pishgani bilan xuddi kaskon mantisidek tayyor bo'ladi sizlar ham buni albatta tayyorlab ko'ringlar men mantilarimni hammasini shu shaklda tugib tayyorlab oldim va suvni qaynatib tuz solib mantilarni solib pishirishni boshladim mana mantilar pishishni boshladi pishganda o'zi suvni ustiga chiqib qoladi ichidagi masalliqlari pishgan xamiri pishsa yetarli bizga mana mantilarimiz pishdi endi ularni suzib olamiz hamma mantilarimizni xuddi shunday pishirib olamiz mantilarni hammasini pishirib suzib olganimizdan so'ng ustini bezatib olamiz servisga tayyorlab Juda ham mazali va kichkina yoqimtoy mantichalar bo'ladi albatta tayyorlab ko'ringlar mana mantilarimiz hammasi pishib tayyor bo'ldi endi mantalarni servisga tayyorlab olamiz buning uchun men ustiga smetana qo'llandim smetana qo'yib ustiga murch sepib oldim videolarim sizga yoqqan bo'lsa kanalimga obuna bo'ling sog' bo'linglar ollohga omonat bo'linglar